Ko'rsatamiz. Oho, voy boyvachcha adajonizdan chiroyli tilla brasletlar taqdim etilmoqda. Qarsaklarni qarsillatib chalib qo'yamiz. Tillalarni berganlar, to'yda duo qilganlar, darvozani keng ochgan, dunyo molini sochgan. Yangajolar, yordam berasizlarmi? Qabul qiling, adajonisi, sizga salom, yor yor. To'y muborak, qaynotajon, sizga salom, yor yor. Qizingiz bo'lsin parvona, chiroyli oyijon keldilar, salomni qabul qildilar. Qabul qiling, oyijonisi, sizga salom, yor yor. Qiz muborak, mehribonisi, yana salom, yor yor. Qachon qilib ko'rishib qo'yasiz qiz pasha bilan? Oho, buncha sovg'alaringiz ko'p, jonim. Rosa yaxshi qaynonani qo'llariga ketdilar. Sovg'a berish yaxshi ko'radigan. Ha, voy. Bugun beshinchi kelin salom, lekin birinchi marta ko'rdim qaynonani yuzlarida mahkam quchoqlab, mehr muhabbat bilan achon qilishlarini. Kulib kulib kelsinlar, yugurib yeldiz xizmatda, doim bo'ling izzatda, yugurib yeldiz xizmatda, qaynagach opalar izzatda. Salom, salom, kelin salom, chiroylikkina opajonlari, sizga salom, yor yor. Oppoq tishlar birdekkina, bularni qaranglar, qomatlari hurdekkina. Salom, salom, kelin salom, ikki go'zal gulu lolalar, qaynagachlar opajonlari, sizga salom, yor yor. Xaridori yigitlarni sardori, kelin qizni xaridori. Salom, salom, kelin salom, kuyov yigitga salom. Kasb kumushimlar yarashibdi, rosa qizlar qarashibdi, bironta qizga qaramasdan kelin boshini tanlashibdi. Kuyov yigitga salom. Salom, salom, kelin salom, bek yigit, sher yigit.